Abdurahim katta yo'lda eski mashinasida ketib borardi. To'satdan ko'zi yo'l chetidagi buzilib to'xtab turgan mashinaga tushdi. Unda bir haydovchi ayol o'tirar, atrofga chorasiz alanglardi. Yigit mashina yoniga kelib, eski mashinasini to'xtatdi. Ayol qo'rqib ketdi, chunki shuncha vaqtdan buyon hech kim unga e'tibor bermagan, yordam qo'lini cho'zmagan edi. Bu odam biror yomonlikni ko'zlaganmikin, deb o'yladi ayol. Mening ismim Abdurahim, deb o'zini tanishtirdi yigit. Sizga yordam beraman. Ungacha mening mashinamda o'tirib turing, ozroq isinib olasiz, dedi yigit. Yigit mashinaning u yoq bu yog'ini tekshirgan bo'ldi. Yo'q, unaqa vahimali narsaning o'zi yo'q ekan. G'ildirak teshilibdi xolos. Biroq ayol buni qanday to'g'rilashni bilmay, ancha azob chekkan ko'rinadi. Abdurahim cho'kkalab, mashina ostiga qaradi. Qulay joy topib, ko'tarmani qo'ydi. So'ng qo'llarini kuk-kuklab isitgach, ishga kirishdi. G'ildirakni almashtirib bo'lgach, yuziga tabassum indi. Muammo hal bo'lganini ko'rgan ayol, "Sizga necha pul berishim kerak?" deb so'radi. So'ng shosha-pisha qo'shib qo'ydi. "Tortinmay aytavering, qanchaligini ahamiyati yo'q." Abdurahim esa shunday javob berdi. "Xijolat bo'lmang, opa. Hech narsani keragi yo'q. Men bir yordamga muhtoj odamga ko'maklashdim xolos. Mening o'zimga shu paytgacha qancha odam yordam qo'lini cho'zgan, birgina Xudoga ayon. Agar minnatdorchilik bildirishni juda ham xohlayotgan bo'lsangiz, yordamga muhtoj biror odamga duch kelsangiz, unga yordam bering va meni eslang," dedi Abdurahim. Ayol qayta-qayta rahmat aytdi va mashinasiga o'tirdi. Bir necha chaqirim yurgach, bir restoranga ko'zi tushdi. Yo'l oldidan biroz isinib, tamaddi qilib olish niyatida restoranga kirdi. Unga xizmat qilgan qiz juda istarali ekan. Kun bo'yi oyoqda tik turgan bo'lsa-da, tabassum bilan muomala qildi. Ish ham, homiladorligi ham, kundalik tashvishlar ham undagi muloyimlikni yo'qota olmagani shundoq ko'rinib turardi. Ayol ovqatlanib bo'lgach, haqini ortiq bilan to'ladi. Qaytim olib kelgunicha esa restoranni tark etdi. Uning ketib qolganini ko'rgan qiz hayron qoldi. Shu payt ko'zi stol ustidagi qog'ozga tushdi. Unda yozilganlarni o'qigan qizning ko'zlari yoshlandi. Hayron ham, xijolat ham bo'lmang. Men shunchaki yo'l-yo'lakay kirgan edim. Bugun menga bir inson samimiy yordam qildi va men ham sizga beg'araz yordam qo'lini cho'zdim. Agar chindan ham menga minnatdorchilik bildirmoqchi bo'lsangiz, ushbu oqibat rishtasini uzib qo'ymang. Vaqt kelib, biror muhtoj kishiga ko'mak bering, deb yozilgandi qog'ozda. Qiz xatni o'qib bo'lgach, sochiq ostida bir dasta pul turganini ko'rdi. Yuragi to'lqinlanib, hayrat hayajonga tushdi. Bu notanish ayol u va eri anchadan buyon pulga zoriqib yurganini qanday sezdi ekan-a? Qiz uyga kelgach, mahzun o'tirgan eriga mamnunligidan yal-yal yonib boqdi va ichki bir ishonch bilan dedi: "Abdurahim aka, siqilmang. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi," dedi qiz. "Ha, do'stlar, qizning eri yo'ldagi ayolga yordam bergan o'sha Abdurahim edi. Odamdan yaxshilik qoladi. Yaxshilik zanjirini uzmaylik." Hurmatli tinglovchilar, kanalimizda yanada qiziqarli videolar chiqishi uchun videoga like bosishni unutmang. Barchangizni oilangizga tinchlik, xotirjamlik, ishlaringizga baraka bersin. Hayotda nimaiki yaxshi niyat qilgan bo'lsangiz, Alloh niyatingizga yetkazsin.